Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'du. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. İnşallah bugün Allah subhanahu ve teala'nın avnida, Allah'ın yardımıda saadet, baht hakkıda ve onge taalluqli bo'ladigan bazı bir düşünceler hakkıda sohbetleşemiz. Baht kelimesi juda oddiy, yengil söz. Telaffuzu juda oson. Kelimetun hafifatun, yani juda yengil kelime, juda yengil söz. Hiç qanaqangi murakkablikni, qiyinchilikni talab qilmaydi. 7 yaşdan 70 yaşgacha hamma telaffuz qila oladigan oddiy, yengil kelime. Har bir bandi mana shu baxtni xohlaydi. İnsan zoti borki baxtni xohlaydi. U xoh musulmon bo'lsin, xoh kofir bo'lsin. Xoh boy bo'lsin, xoh kambag'al bo'lsin. Xoh inson qaviy, kuchli bo'lsin, xoh zaif bo'lsin. Xoh sog'lom bo'lsin, xoh kasal bo'lsin. Har birta insondan borib maqsading nima? Talab qiladigan narsang nima? Desa baxt deymiz. Baxtli bo'lishni xohlayman. Musulmon inson aytadiki, dunyoda ham baxtli bo'lsam deydi, oxiratda ham baxtli bo'lsam deydi. İslam'ı bo'lmagan, diyanatı bo'lmagan inson baxtni xohlayman deydi. Farqi yo'q unga. Men baxtli bo'lsam bo'ldi deydi. Demek umumiy maqsadimiz, talabimiz baxt. Endi insonlarni maqsadi baxt bo'lishligi bilan birgalikda ulamolarimiz aytadilarki, bazı insonlar borki, baxtni falon narsada deb turib, hatto e'tiqod darajasiga chiqazib qo'yishadi. Ya'ni shu darajada aytadiki, masalan bir insonni to'xtatib baxt nimada deb so'rasangiz, e'tiqod darajasida, o'zini e'tiqodini bog'lab olgan darajada baxt falon narsada deydi. Ya'ni qanaqa falon narsa? Kambag'al inson aytadi baxt boylikda deydi. Va bugun ko'plarimizni shu so'z, shu kalima jam qiladi. Har bitta odamdan to'xtatib baxt nima desa boylikda deymiz. Boy odam baxtli deymiz. Qaniydiki dunyoim bo'lsa, menda hamma narsa bo'ladi deymiz. Qaniydiki pulim ko'p bo'lsa, meni imkoniyatlarim oshadi. İmkoniyatlarim ziyoda bo'ladi deymiz. İmkoniyatlarim ko'payadi deymiz. Bu bugun hamma inson gapirayotganga. Yo aytganimizdek boya, biron bir kasal inson, mariz inson bo'ladigan bo'lsa, qaniydiki sog' bo'lsam deydi. Agar shifo topsam edi deydi, men baxtli bo'laman deydi. Yoki bo'lmasa, uylanmagan inson, ayoli yo'q bo'lgan inson qaniydiki bir soliha juft halolim bo'lsa, bir ayolim bo'lsa baxtli bo'laman deydi. Ya Alloh subhanahu va taolo farzanddan mahrum qilgan inson, farzand bermasdan imtihon qilgan inson qaniydiki farzandim bo'lsa men baxtli bo'laman deydi. Demak insonlar baxtni odatda o'zlarini zihniyatlariga ko'ra, o'zlarini tushunchalariga ko'ra moddiyatlarda deb bilishadi. Moddiy narsalarda deb bilamiz. Zoil bo'ladigan, yo'q bo'ladigan, ketadigan va uni haqiqati ba'zida biz uchun og'ir bo'lgan, biz uchun mashaqqatli bo'lgan narsalarda biz baxt bor deb o'ylaymiz. Mansabda va hokazo boylikda, sharafda, unda bunda baxt shunda bo'lsa kerak deb turib biz orzu qilib qolamiz. Aslida baxt nimada? Baxt boylikda, pulda, dunyoda emas. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim." فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون صدق الله العظيم الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم يا خطاب قلب ايتيبت فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم يا رسول الله اي محمد sizni ularni boyliklari dunyolari va farzandlari ajablantirmasin. Bu oyat karima munofiqlar haqida. Munofiqlarni puli ko'pligi, dunyosi ko'pligi, boyligi ko'pligi sizni ajablantirmasin. Madinada munofiqlar bor edi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz tarixdan. Abdulloh ibn Salul. Demak, u badavlat inson edi. U boy edi. Madinaning sharaflilaridan edi, dunyo o'lchovi bilan. Moddiyat bilan. Yoki bo'lmasa shunaqangi munofiqlar borki, farzandlari ko'p edi. Ular faxrlanishardi. Insoniyat borki, insoniyatda farzand bilan, mol bilan g'ururga ketish bor.
Malını insanlar rukiye çıkılıp aytadı. Ben falan dünyanın egesi ben deydi. Ya ki mesela farzantlarını rukiye çıkılıp aytadı. Ben şunca farzantım var deydi. Bunu kopunca biz bazı da yaş katta otahanlardan hem eşit kalemiz. Demek ki özlerini, nesilleri bile fahırlanış var. Hem bazı meclislerde oturgen peytimizde yaş katta Muysefit atalarımız eşedi. 5 farzantım var, 20 nebirem var, 30 ondan keyingi avladım var, falancam, sustancam var deyip durup sana edigen insanlar var. Yani o özden bunlar ne demek bu gapni aytishyapti desa, demek insanın farzantı, malı, ko'pligi insanga azgina g'urur beradi. İnsanga faxr beradi. İnsanga iftixor beradi. İnsan mana shu narsa bilan o'zini ulug'laydi, o'zini sharaflaydi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga xitob qilib aytyapti. Ey rasul, ey payg'ambar, ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Demak, nima? Ularni mollari, ularni farzandlarini ko'pligi sizni ajablantirmasin. İnnemâ yuridullahu liyu'adzibahum biha fil hayati dunya. Allah subhanahu wa ta'ala ularni mana bu narsa bilan azoblashlikni xohlaydi. Allah subhanahu wa ta'ala ularni dunyo hayotida, hayotda Allah subhanahu wa ta'ala farzandlari bilan, dunyolari bilan azoblaydi. Mufassirlarimiz oyatni tafsirida aytadilarki, qana qilib dunyo bilan azoblaydi desa, bugun dunyosi bor insonlarni ko'radigan bo'lsak, kambag'aldan ko'ra ko'proq tashvishda, ko'proq g'amda. Ularni hamma narsa qayg'uga soladi. Yer yuzini bir burchagida bo'lib turgan urush ham ularni tashvishga soladi ki, dunyo ma'nosida. Endi boyligim nima bo'ladi deydi. Endi boyligim ketib qoladi deydi. Insonga boylikni to'plash bir mashaqqat. Uni saqlab qolish bir mashaqqat. Bu go'yoki insonga Alloh subhanahu va taolo tomonidan azob bo'lyapti. Agar dunyoni egasi solih inson bo'lmasa, mu'min inson bo'lmasa, badavlat inson, musulmon bo'lib solih amal qiladigan inson bo'lmasa, boylik u uchun azob bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo azob qilib bergan bo'ladi. Alloh ochiq lafz bilan aytayapti. Sizni ularning dunyosi, farzandi ajablantirmasin ko'pligi, Alloh taolo ular bilan bu narsalar bilan ularni azoblashlikni xohlaydi. Yoki bo'lmasa farzand bilan Alloh taolo azoblaydi. Bugun insonlarning ko'p tashvishlari shu farzandlari sababidan. Ba'zi ota-onalar borki, hattoki aytib qolishadi, qani ediki farzandim bo'lmasa edi deb qoladi. Nimaga? Chunki ularni musibatlari, ularni dardlari, ularni qiyinchiliklari bilan. Bitta farzandiga u bo'ldi, unisi bilan bu bo'ldi, unisini oilasi o'xshamadi, unda mana bu muammo bor, ana bu muammo bor va hokazo va hokazo. Mashaqqatning ustiga mashaqqat, qiyinchilikning ustiga qiyinchilik. İnsonni yuzi yorishmaydi. Nima ketsa farzandlarining orqasidan tashvishda bo'laveradi. Demak, Alloh subhanahu va taolo aytayapti. Alloh dunyo hayotida ularni azoblashlikni xohlaydi bu narsa bilan. Ha, va tazahaqa anfusuhum va hum kafirun. Mana shu narsalar bilan Alloh taolo ularni azoblaydi va ularni ruhlari, ularni jonlari, ular kofir holatlarda ulardan chiqadi. Alloh subhanahu va taolo saqlasin. Alloh subhanahu va taolo hammamizni qalblarimizda iymon, islom bo'lishligini o'zi nasib etsin. Ya'ni biz baxtni faqatgina zoil bo'ladigan, yo'q bo'ladigan moddiyatda deb o'ylamasligimiz kerak. Aksincha biz bugun shu narsada baxt bor deb o'ylayotganimiz aslida banda uchun, inson uchun azob bo'lar ekan. Buni Alloh subhanahu va taolo aytibdi. Bizni egamiz boyliklarni hamma mavjudotni egasi bo'lgan Alloh subhanahu va taolo aytibdi. Endi boshqa bir oyat karima Alloh subhanahu va taoloning qavli. Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Man 'amila solihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhayyinahu hayatan tayyiba wa lanaziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Sadaqallahu al-azim. Alloh subhanahu va taoloning qavli: "Man 'amila solihan min zakarin aw untha." Kimda kim solih amal qiladigan bo'lsa, solih ish qilsa, Alloh subhanahu va taologa ibodat qilsa, to'at qilsa, 5 namozini o'qisa, Ramazon ro'zasini tutsa, Alloh subhanahu va taolo uni qodir qilgan bo'lsa zakotini bersa va qodir qilgan bo'lsa hajga borsa va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam savobni bog'lab turib aytgan qanaqangi yaxshi amal borki shu ishni qilsa. Savoblik, ajrlik amalni qaysi birini qiladigan bo'lsa,
u haq erkak bo'lsin yoki ayol bo'lsin, va huwa mu'minun. Va mana shu solih amal qiladigan inson mu'min bo'lsa, Allohga, rasuliga va qiyomat kuniga iymon keltirish farz bo'lgan narsalarga iymon keltirgan bo'lsa, unda iymon bo'ladigan bo'lsa, falanuhayyannahu hayatan tayyiba. Biz unga chiroyli, yaxshi hayotni hozirlab qo'yamiz. Yaxshi hayotni biz unga beramiz, deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Mufassirlarimiz bu oyat karimadagi hayatun tayyiba, yaxshi hayotni bir necha so'zlarda tafsir qiladilar. Yaxshi hayotdan murod birinchisi to'atlik hayot, ibodatlik hayot. Alloh subhanahu va taolo bandani ibodatda qilib qo'yadi. Solih amallari sababidan, iymoni sababidan Alloh subhanahu va taolo uni to'atlariga, ibodatlarini hammasiga muvaffaq qilib qo'yadi. Bugun mana shu masjidda hozir bo'lib turganlarimiz, atrofimizga qaraydigan bo'lsak, hammamizni atrofimizda bir qancha insonlar bor. Agar shu mahallani, shu qishloqni o'zidagi hamma fuqaro shu yerga kirsa, masjidga sig'may qolishimiz kerak. Lekin masjidda sanoqli insonlar o'tiribdi. Adoqli insonlar o'tiribdi. Nimaga? Chunki Alloh subhanahu va taolo hammaga ham muvaffaq qilmayapti buni. Unga Alloh subhanahu va taolo chiroyli hayotni bermayapti. Ko'p bora ta'kidlanadigan narsa shuki, biz ibodatda namozdan halovatni ko'ramiz. Namozda halovatni topamiz. Alhamdulillah. Masjidga kirgan, namoz o'qigan inson namozda halovatni topadi. Mana bu masjidga kelib, birinchi safda o'tirgan va masjidda aralashib o'tirgan otaxonlarimizni ko'rib turib, hammamizning qalbimizda boshqacha bir kayfiyat paydo bo'lyapti. Nimaga? Qiyinchilik bilan, mashaqqat bilan o'zi o'tirishga qiynaladi yoshi katta inson. Biz ularning dardlarini ba'zilarini eshitganimiz uchun bilamiz. Yoshi keksalik sababidan oyog'i og'riq kasalligi bor. Har bir inson yo'liqishi mumkin bo'lgan dardlardan bittasi. Azgina yoshlarimiz ko'proq yurib qo'ysak, oyog'imiz og'rib qo'ysa boshqa ishni qilmay qo'yamiz. Charchab ketdim, oyog'im og'ridi deymiz. Biz yaxshi bilishimiz kerakki, yoshi katta otaxonlarimizda, mo'ysafidlarimizda oyoq og'riq muntazam bo'ladi. Har doim bo'ladi, to'xtamasdan bo'ladi. O'tirsa tura olmaydi, tursa o'tira olmaydi. Va har xil dardlarga ko'ra masjidga yetib kelish ancha mashaqqat. Qancha dard, qancha qiyinchilik. Lekin ular masjidda namoz o'qish rohatini topgan insonlar. Shuning uchun dardni oldida bu rohat yuqoriroq turadi. Bu rohatga intilib kelishyapti. Demak, alhamdulillah ular topishdi, bizga misol bo'lishyapti. Alloh subhanahu va taolo demak, chiroyli hayot beryapti ularga. Ma'naviy ma'noda, moddiy ma'noda og'riq bor-ku, qiyinchilik bor-ku, lekin hayotlari chiroyli. Chunki Alloh subhanahu va taolo ularni oz sonli, sanoqli, yaxshi hayot ko'rayotgan insonlar qatorida qildi. Va hayotun toyibadan murod Alloh subhanahu va taolo qanoatli hayotni beradi. Qanoat qiladigan hayot beradi. Qanoatsiz banda dunyoda hech qachon to'ymaydi. Uni hech qachon dunyoda oxir bo'lmaydi. Ikkita bo'lsin deydi, ikkita bo'lsa uchta deydi. Uchta bo'lsa to'rtta deydi. Yana deydi, to'xtamaydi. Bugun ba'zi tijorat qilayotgan insonlarning hayotida xuddi shu narsani misolini ko'ramiz. Bir tijoratchi tijoratni boshlaydi. Aytadiki, men shu bitta dona do'konni ochsam, shu do'konda savdo qilsam bo'ldi deydi. Bir muddat o'tgandan keyin haligi odamning do'koni 10 ta bo'lgan bo'ladi. To'xtatib turib, "Aka, yaxshimisiz?" desa, "Yo'q, yana 5 ta ochishim kerak" deydi. "Azgina yetkiza olmayapman" deydi. Tijoratchilarning bir so'zi bor ekan. Hech qachon tijoratchiga pul yetmaydi degan. Ba'zilarimizning hayotimiz xuddi shunaqa bo'lib qolgan. Hech qachon bizga narsa yetmaydi. O'zi yegan narsamiz, nonni bir qismini yesakgina bizga kifoya qiladi aslida. Bu haqiqatni hammamiz bilamiz. Uyimizga lekin dunyolarni yig'ishlikni xohlaymiz. Demak, Alloh subhanahu va taolo unga yaxshi hayot beradi. Dan murod Alloh subhanahu va taolo qanoatli hayotni beradi. Qanoatli bo'lib qoladi banda. Tashqi ko'rinishdan u boy bo'lmasligi mumkin, badavlat bo'lmasligi mumkin. Lekin uni hayoti u uchun chiroyli, u uchun xotirjamlik bo'ladi. Demak, undan keyingisi Alloh subhanahu va taolo xotirjamlikni beradi. Bugun biz hayotimizda yo'qotgan narsamiz mana shu xotirjamlik. Eng birinchi, eng asosiy yo'qotgan narsamiz bizni tashvishimiz, g'amimiz ko'payib ketdi bugun. Hammamizni ko'zlarimiz katta-katta ochib.
Hammamiz sergakmiz. Xotirjam uxlagan kunimizni eslay olmaymiz ba'zida. Xotirjam taom yegan kunimizni eslay olmaymiz. Xotirjam Alloh subhanahu va taolo bergan ne'matlari, oila, farzand, ota-ona ne'mati bilan xotirjam o'tirgan kunimizni eslay olmaymiz. Ota-onamizni oldiga kiramiz, xayolimiz parishon. Farzandimizni oldida o'tiramiz, xayolimiz parishon. Taom yeymiz, nima yeyotganimizni, qayerga yeyotganimizni bilmaymiz. Demak, Alloh subhanahu va taolo mo'min holatda solih banda qilgan, solih ishni qilgan bandaga chiroyli hayotni beradi. Chiroyli hayot bu ibodatga muvofiqlik. Ibodatga muvofiq bo'lib qoladi. 5 vaqt namozini jamoatda o'qiydi. Xotirjam ibodatlarni qiladi. Qanoatli. Alloh subhanahu va taolo unga qismat qilib bergan, o'lchab bergan narsalarga qanoat qiladi. Va unda xotirjamlik bor. Va unda dunyoviy baxt bor. Alloh subhanahu va taolo beradi. Baxtni va baxtsizlikni Alloh subhanahu va taolo beradi. Ulamolarimiz aytadilarki, ba'zida biz Qur'on oyatlarini o'qiydigan bo'lsak, kimda kim Qur'ondan dindan yuz o'girsa, fa inna lahu ma'ishatan donka, unga mashaqqatli hayot bo'ladi degan oyat karimalarga yo'liqib qolamiz. Unga qiynoqli hayot bo'ladi degan oyatlarga yo'liqamiz. Lekin tashqaridan qaraydigan bo'lsak, bugun dinsizlar Alloh subhanahu va taologa ibodat qilmayotgan, hatto o'zini dinga dushman deb e'lon qilayotgan insonlar yaxshi yashayotganga o'xshab ko'rinadi deydi. Shunaqa savol beradigan insonlar bor. Ulamolarimiz aytadilarki, siz ularni hayotini o'rganing. Siz ularni hayotiga chuqurroq qarang. Alloh subhanahu va taolo ularni hayotiga bitta dona nuqtani qo'yib qo'yadi. Mana shu nuqta bilan istirob bilan yashab o'tishadi. Shuning uchun biz o'qiymiz badavlat insonlarni hayotini, falonchi milliarder insonning farzandi yo'q ekan degan ma'lumotni o'qiymiz. Falonchi milliarder inson taomni ta'mini bilmas ekan degan narsani o'qiymiz. Falonchi milliarder bo'lgan insonni qizi falon ishni qildi. Farzandi o'zini o'z jinsini o'zgartirmoqchi ekan. Ayoli falondaki bo'pti. 5ta ayol bilan turmush quribdi. 5-inchi ayoli ham tashab ketibdi. Unga xiyonat qildi. Falon bo'pti, fuston bo'pti degan ma'lumotlarni o'qiymiz. Shu chiroyli hayotmi? Shu biz orzu qiladigan hayotmi? Alloh subhanahu va taolo nuqta qo'yib qo'ygan. Shu bilan ular qiynoqli hayotda yashayapti. Demak, baxt, haqiqiy saodat ma'alloh. Alloh bilan bo'ladi. Agar Alloh subhanahu va taolo baxtni bersa, biz bugun o'zimiz egallab turgan maqomda ham baxtli bo'la olamiz. Biz qaysi maqomda turibmiz? Bir dehqon. Dehqon maqomidamizmi? Dehqon holatimizda ham baxtli bo'lamiz. Biz bugun oddiy biron bir insonning qo'lida xodimmizmi? Xodim holatda ham baxtli bo'la olamiz. Biz bugun diyorimizni eng kambag'alimizmi? Shu holatda ham baxtli bo'lamiz. Agar baxtni egasi bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo bizni baxtiyor qiladigan bo'lsa. Alloh baxtni bersa baxtli bo'lamiz. Alloh bermaydigan bo'lsa dunyolar bo'lmaydimi? Mansablar bo'lmaydimi? Biz bugun baxt deb o'ylayotgan sharaflar bo'lmaydimi? Yuqoridagi oyatga ko'ra u bizga azob bo'ladi. U bizga Alloh subhanahu va taoloning qahri bo'ladi. Allohning jazosi bo'ladi. Alloh o'ziga ibodat qilgan mo'min bo'lgan bandalarga chiroyli hayotni beradi, baxtiyor hayotni beradi. Oyatning davomida Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, "Va lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Sadaqallohu alazim. Demak, Alloh subhanahu va taologa solih amal qilgan mo'min bo'lgan bandalarga dunyodagi chiroyli hayotni o'zi bilan nihoyasiga yetmaydi. Biz ular qilgan ishlarni eng yaxshilariga muvofiq ajrlarni chiroyli qilib beramiz. Deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qildi. Bu endi qiyomatda bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo qiyomatda ajr beriladigan, mukofot beriladigan bandalarni eng sharafli maqomlariga, eng yaxshi maqomlariga o'ziga ibodat qilgan, solih amalda o'tgan bandalarga Alloh subhanahu va taolo bu inomlarni beradi. Bu Robbimizdan bo'lgan, Alloh haq subhanahu va taolodan bo'lgan va'da. Alloh hammamizni baxtni to'g'ri narsada qidirishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Inshaalloh mana shu majlisda hozir bo'lganlarimiz hammamiz ham Alloh subhanahu va taolo bilan birga, Alloh subhanahu va taolo bilangina baxtni qidirishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.